Assalomu alaykum. Ismim Firdavs Abdurahmonov. Agarda sizni 15 yoshdan 24 yosh oralig'ida o'g'lingiz bo'lsa, aynan bu videomiz siz uchun. Agarda sizni bu yoshdagi o'g'lingiz bo'lmasa, bu video unchalik sizga manfaatli bo'lmaydi. Demak, keling, birinchi o'rinda siz bilan tanishsak. Bu videoni nima uchun ko'rishingiz kerak? Aynan shu video orqali sizni farzandingiz, ya'ni o'g'lingiz kelajakda muvaffaqiyatli inson bo'lishi uchun nimalar qilishingiz kerak ekanligini bilib olasiz. Faqatgina ozgina vaqtingizni bu uchun ayamasligingiz kerak bo'ladi. Birinchi o'rinda o'zim haqimda qisqacha ma'lumot berib o'tsam, yuqorida aytganimdek, ismim Firdavs Abdurahmonov, Samarqandda tug'ilganman va 2017 yildan buyon Nova psixologiya markazi, Nova o'quv markazi rahbariman, psixologman mutaxassisligim bo'yicha Samarqand davlat universiteti hamda Moskva psixanaliz instituti larni tugatganman. Shu bilan birgalikda ko'p yillardan buyon o'zimni tajribamni oshirishga harakat qilaman va bu uchun turli xil kurslar, terapiya jarayonlarini olib boraman. Har bir ota-onani farzandidan kutadigan kutuvlari bor, maqsadlari bor, orzulari bor. Aytadiki, o'g'lim, kelajakda yetuk inson bo'lasan, o'g'lim, kelajakda sen har bir sohada muvaffaqiyatga erishasan. Kelajakda bizni yuzimizni yorug' qilasan, butun ishonchimiz, butun e'tiborimiz barchasi sandan, o'g'lim. Umidimiz sandan, o'ylaymanki, bu umidimiz san, bu mashaqqatlarimiz san, barchasini ma'lum bir vaqt o'tganidan keyin rohatini erishishimizga sababchi bo'lasan. Va xuddi shunday ko'pchilik ota-onalarni xuddi mana o'zim ham ota, farzandlarim kelajakda yetuk insonlar bo'lishini istayman. Keling, bir o'ylab ko'raylik. Farzandingiz kelajakda muvaffaqiyatli inson bo'lishi uchun, ya'ni u ko'proq daromad topishi uchun, ilmli bo'lishi uchun, yaxshi kasblarni, yaxshi hunarlarni egallashi uchun va shu hunarlarda eng zo'r mutaxassislari bo'lishi uchun siz ota-ona sifatida barcha imkoniyatingizni ishga solasiz. Ya'ni savol bo'lishi mumkin: "Xo'sh, qanaqangi imkoniyatlar?" Imkoniyatlar bu siz qo'lingizdan kelgan barcha narsani qilasiz. Uni o'qimishli bo'lish uchun, u yaxshi kiyinishi uchun, u tengdoshlaridan orqada qolmasligi uchun. Lekin bularning barchasi nima uchun vaqt o'tib o'zini oqlamaydi? Nima sababdan? Demak, ota-onalar yoki o'qituvchilar qayerda xato qilishadi? Bu haqda keling bir o'ylab ko'raylik. Bu uchun bir savolni bermoqchiman. Tasavvur qiling, ota-ona bor budini farzandiga beradi. Mehrini, ta'limini, tarbiyasini, e'tiborini, kuchini, g'ayratini, pulini, barcha o'zidagi bor narsasini baxshida etadi. Hattoki ota-ona o'zidan-da kechadi. Farzandini rohati uchun o'zini rohatidan kechadi, mashaqqat chekadi, zahmat chekadi, azob chekadi va qanaqadir ishlarda ishlab bo'lsa ham farzandini o'qimishlik qilishga, u kelajakda yaxshi kasb egallashga harakat qiladi. Ammo nima uchun hozir farzandlarimiz yoki yoshlarimiz juda ham erta o'g'il bolalar ichishga, chekishga, turli xil yomon odatlarga beriladi? Nima uchun bolani kuni telefonda o'tadi? Nima uchun har doim u qanaqadir stressli vaziyatlar bo'lgan vaqtda tez tushkunlikka tushadi? Yoki nima uchun u kelajakda muvaffaqiyat qozonishda qiynaladi? Sabablar nimada? Bu savollarga javob topish uchun salgina orqaga qaytamiz. 2000 yillarda, ya'ni 90 yildan to 2000 yilgacha bo'lgan oraliqda har bitta yosh, o'zingizni yoshligingizni eslab ko'ring. Ya'ni siz yosh bo'lgan vaqtingizda siz o'qishni tugatishingiz bilan yoki ishni, ma'lum bir maktabni, oliy ta'limni tugatishingiz bilan sizda ishlar tayyor bo'lardi. Zavodlar, fabrikalar, kimdir dehqon xo'jaligi bilan, dehqonchilik bilan shug'ullanardi. Kimdir yana boshqa ish bilan shug'ullanishini biz kuzatishimiz mumkin edi. Ya'ni bu zamonni biz industrial zamon deymiz. Industrial zamonda barcha mamlakat, barcha zamonlarda eng ko'p foydalanadigan bu ishchi, ish mexanizmi bu ishchi kuchi. Ya'ni insonlarni mehnatidan maksimal darajada foydalanishardi. Ya'ni bu industrial zamon. Industrial zamonda chorvachilik, dehqonchilik yoki bo'lishi mumkin zavod, fabrikalar juda ham ko'p bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Ammo 2000 yil, ya'ni 2000 emas, 2010 yildan toki bugungi kungacha intellektual zamon. Intellektual zamon degani insonni ishchi kuchidan ko'proq aqliy mehnatga bo'lgan talab va ehtiyoj oshdi. Nima uchun? Bir o'ylab ko'ring. Nima uchun bir kunda 20 soat ishlab turib, misol uchun 3 million, 4 million yoki 1 million yoki 500 ming so'm topish mumkin. Bir kuniga 20 soat. Lekin yana bir yoshni ko'rishimiz mumkin. U o'z intellekti bilan, o'z qarashlari bilan, o'z bilimlari bilan, hatto
hatto siz bir kunda topadigan 500 ming so'mingizni, 500 ming so'm mablag'ingizni u hatto bir soatda topishi mumkin. Nima uchun? Chunki bu intellektual, o'z intellektini ishlatibdi. Yoki oddiy misol, bir ustani olib qarasak, bitta usta bir kunda, misol uchun 500 ming ishlatgan bo'lsa, 1 million ishlasa, ikkinchi ustani biz ko'rishimiz mumkin, u bir kunda 2-3 million ishlaydi. Nima uchun? Nima sababdan? Ya'ni biri ko'rishimiz mumkin, o'z ishchi kuchini, ya'ni industrial zamondagi qaysidir ma'noda qarashlarni, industrial zamondagi holatdan foydalanadi. Bor ishini, bor kuchini ishchi kuchiga, ya'ni ishchi bo'lib vazifani bajaradi. Ikkinchisi esa shunchaki aqlini ishlatadi. Bunga bir misol keltirishimiz mumkin. Industrial zamondagi xodim bilan intellektual zamondagi xodimni. Keling, 20 yoshli yigitni ikkita yigitni tenglashtiramiz. Bir yigit industrial zamon yigiti, ikkinchisi intellektual zamon yigiti. Industrial zamon yigitiga aytishadi: "Mana shu ustaxonani senga topshirdim. Sen bu ustaxonani rivojlantirishing kerak" deb aytishadi. Industrial zamondagi yigit ustaxonani rivojlantirish uchun qanday ishlarni amalga oshiradi? Shunchaki mijozlarga yaxshi xizmat ko'rsatadi yoki bo'lishi mumkin mijozlarni kutishi mumkin. Intellektual zamondagi xodim esa reklamalardan foydalanish mumkin. Zamonaviy mexanizmlardan, metodlardan foydalanish mumkin. Ya'ni u ko'proq o'z intellektini ishga soladi va eng mohir ustalarni o'z ustaxonasiga ishga olishi mumkin. Demak, agarda sizni o'g'lingiz intellektual zamonga qancha yaxshi moslashadigan bo'lsa, bilingki, u kelajakda har qanday sohada muvaffaqiyat qozonishi mumkin. Keling, bu uchun yana bir misolni keltiraman. Tasavvur qiling, siz rahbarsiz. Bir xodimingiz bor, doimiy ravishda siz bajargan, siz buyurgan vazifalarni zo'r qilib bajarishi mumkin. Ish qilishiga a'lo darajada. Ammo u xodimingiz kompyuterdan insonlar bilan muloqot qilishda yoki o'zini fikrini ifoda etishda qiynalishi mumkin. Yangi g'oyalar ishlab chiqarishda qiynalishi mumkin. Demak, siz bu xodimga qancha mablag' to'laysiz? Bu intellektual zamon xodimi emas, aksincha bu industrial zamon xodimi. Intellektual zamon xodimi esa yangi g'oyalar kirita oladi. Kompyuterdan, zamonaviy, ya'ni barcha imkoniyatlardan maksimal darajada foydalanishi mumkin. Demak, siz hozir industrial zamondagi ishchi bilan intellektual zamondagi ishchini bir-biriga taqqosladingiz. Demak, bizni farzandlarimiz hozir intellektual zamonda yashamoqda. Intellektual zamonda yashashi uchun, intellektual zamonda muvaffaqiyat qozonishi uchun ularga nimalar kerak? Hozir yuqorida sanab o'tayotgan bir nechta savol larimga siz ha deb javob bersangiz, agar bilingki, sizni farzandingiz intellektual zamonda farzandi. Farzandingiz ko'pchilik oldida o'z fikrlarini bemalol ifoda eta oladimi? O'g'lingiz har qanday inson bilan osongina muloqotga kirishib keta oladimi? O'g'lingiz har qanday yangi jamoaga oson moslasha oladimi? O'g'lingiz har qanday bajarayotgan ishini chiroyli va maromida ortiq bilan bajara oladimi? O'g'lingiz sizga tez-tez g'oyalar bera oladimi? Bu g'oyalar sizga foyda keltiradimi? O'g'lingizning maqsadlari aniqmi? O'g'lingiz shu maqsadlar yo'lida har kuni harakat qiladimi? O'g'lingiz telefondan uzoq va o'z maqsadlari tomon harakatlari aniqmi? Agarda yuqoridagi barcha savollarimga ha deb javob bergan bo'lsangiz, sizni tabriklayman. O'g'lingiz intellektual zamonga juda ham yaxshi moslashibdi. Agarda savolimga bergan javoblaringiz orasidan yo'q degan javoblar bo'ladigan bo'lsa, o'zgartirishingiz kerak bo'lgan ko'plab sifatlar bor. Keling, sizga aynan hozir taklif bermoqchiman. Siz o'g'lingizni intellektual zamonda kuchli bo'lish uchun, muvaffaqiyat qozonish uchun, har qanday insonlar bilan muloqotga kirishib keta olish uchun, o'z fikrini bemalol ko'pchilik oldida ayta olish uchun, maqsadlari aniq bo'lishi uchun, maqsadlar yo'lida to'g'ri harakat qilishi uchun, yaxshi va yomonni ajrata olishi uchun, o'z hissiyotlarini boshqarishi uchun siz unga qanday imkoniyatlarni yaratib bermoqdasiz? Siz aytasiz, hamma imkoniyatni yaratib berganman, ammo o'g'limda yuqorida sanab o'tgan siz aytgan sifatlar yo'q. Unda nima qilish kerak? Aynan sizga hozir taklif beraman. Bizda mustaqil hayot deb nomlangan kurs bor. Aynan ushbu kurs orqali farzandingiz intellektual zamonga oson moslashadi, maqsadlarini aniq qo'yadi, o'ziga bo'lgan ishonchi baland bo'ladi. Har qanday inson bilan oson muloqotga kirishib keta oladi. Har qanday vaziyatda yangi tanqidiy fikrlash ko'nikmasiga ega bo'ladi. Har doim unda yangi g'oyalari bo'ladi va shu bilan birgalikda bilingki, farzandingizda boshqaruvchanlik haqiqiy o'g'il bolaga kerak bo'ladigan sifatlarning barchasi bo'ladi. Ota-onalarni qadrlash, atrofdagilarni hurmat qilish, o'z maqsadi yo'lida harakat qilish, qat'iyat, iroda, boshlagan ishini oxiriga yetkazish kabi ko'nikmalarga ega bo'ladi va yuqorida sanab o'tgan ko'nikmalarni farzandingiz qayerda o'zlashtirishi mumkin? Nima deb o'ylaysiz?
deysiz. Oliy ta'limdami? Demak, farzandingizni oliy ta'limda shu ko'nikmalarga o'rgatishadimi? Yo'q. Maktabdami? Albatta yo'q. Kollej yoki litseydami? Yo'q. Farzandingiz bu ko'nikmalarga yillar davomida erishadi. Yillar davomida. 5 yil, 10 yil, 20 yil, balki butun umri davomida ham erisha olmasligi mumkin. Nima uchun? Shunchaki ularni qanday bajarishni bilmasligi eng katta muammo bo'ladi. Agarda siz o'g'lingiz uchun eng yaxshi narsani qilaman deb o'zingiz oldingizga maqsad qo'ysangiz, bu albatta mustaqil hayot kurslari. Ushbu kurslar orqali farzandingizda o'g'lingiz uchun kerak bo'lgan barcha ko'nikmalarga ega bo'lishadi va shu bilan birgalikda u intellektual zamonda haqiqiy, o'ziga ishongan va muvaffaqiyatli inson bo'lish ko'nikmalarini o'zlashtiradi. Shu bilan birgalikda aynan shu kurs orqali u mustaqillik, o'z mustaqil qarorlarini, o'z mustaqil fikrlariga ega bo'ladi va shu bilan birgalikda unda moliyaviy bilimlar ham bo'ladi. Agarda farzandingiz barcha talablarni, barcha vazifalarni bajarayotgan bo'lsa, kurs oxirida hech narsa olmadim deb aytayotgan bo'lsa, pulingiz to'laqonli qaytarib beriladi. Xo'sh, siz o'g'lingiz uchun eng yaxshi mukofotni berishga tayyormisiz? Unda hozirroq ro'yxatdan o'ting va mustaqil hayot barcha kuchli bolalar qatorida sizning o'g'lingiz ham bo'lsin va o'zida eng kuchli ko'nikmalarni shakllantirsin. Sog' va salomat bo'ling.